Shariatni o'zlarida qo'llamagan zulm ichra adolatga zor bo'ladi. Ummatni xilofatga yo'llamagan kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Shariatni o'zlarida qo'llamagan zulm ichra adolatga zor bo'ladi. Ummatni xilofatga yo'llamagan kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Shariatni o'zlarida qo'llamagan zulm ichra adolatga zor bo'ladi. Ummatni xilofatga yo'llamagan kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Vatanim deb jaholatda yuruvchilar, dinni qo'yib o'z vatanin quruvchilar, xilofatni ziddiga lof uruvchilar, kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Vatanim deb jaholatda yuruvchilar, dinni qo'yib o'z vatanin quruvchilar, xilofatni ziddiga lof uruvchilar, kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Shariatni o'zlarida qo'llamagan zulm ichra adolatga zor bo'ladi. Ummatni xilofatga yo'llamagan kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Shariatni o'zlarida qo'llamagan zulm ichra adolatga zor bo'ladi. Ummatni xilofatga yo'llamagan kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Islom bu dars yoki faqat jihod emas, chala chulpa amallarni ham din demas. Din hayotda tirilsin deb g'amin yemas, kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Islom bu dars yoki faqat jihod emas, chala chulpa amallarni ham din demas. Din hayotda tirilsin deb g'amin yemas, kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Humazalar fitnayu bo'xtonga cho'mib, shariatni qo'llaganni aybga ko'mib, tog'utlar zulmlariga ko'zni yumib, kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Shariatdan to'suvchi bu zolimlar ham, muftilikni da'vo qilgan olimlar ham, kofirlarning dardlariga bo'lib man ham, kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Havorij deb tuhmat qilish oson emish, beshariyat zulmdan ham omon emish, kufrga qo'l bersa-da musulmon emish, kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Shariatni o'zlarida qo'llamagan zulm ichra adolatga zor bo'ladi. Ummatni xilofatga yo'llamagan kibr havo bilan aniq xor bo'ladi. Shariatni o'zlarida qo'llamagan zulm ichra adolatga zor bo'ladi. Ummatni xilofatga yo'llamagan kibr havo bilan aniq xor bo'ladi.